O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. 2025 yil noyabr oyining 21-kuni jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisida sudya Xalik Nazarovaning raisligida, Maqsudovning kotibligida taraflardan davlat ayblovchisi tuman prokurorining katta yordamchisi Bekiyev, jabrlanuvchi Saydaliyev, Ahmedov, Yunusov va uning advokati Abduhashimov, Alimbayeva va uning advokatlari Rahimov hamda To'laganovalar, sudlanuvchi Sherismatov va uning himoyachisi Qodirovlarning ishtirokida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 4-qismining A bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanayotgan Rismatov Shahzod Bahromo'g'li, 1997-yil 8-iyulda Toshkent shahrida tug'ilgan, millati o'zbek, O'zbekiston fuqarosi, ma'lumoti oliy, bo'ydoq, muqaddam sudlanmagan, vaqtincha ishsiz, Toshkent shahari, Yunusobod tumani, Usta Shirin mahalla fuqarolar yig'ini, Iftixor 5-tor 5/2 ikkinchi xonadonida yashab, ro'yxatga olingan. Ish bo'yicha 2025 yil 10-martdan qamoqda, ayblov xulosasi nusxasini 2025 yil 16-sentyabrda olganga nisbatan 640-sonli jinoyat ishini ko'rib chiqib, sudlanuvchi, jabrlanuvchilar va guvohlarning ko'rsatuvlarini tinglab, sudga taqdim qilingan dalillarni, jinoyat ishi hujjatlarini o'rganib, ishda mavjud dalillarga baho berib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 457, 463, 465, 471, 472, 473-moddalarga amal qilib, sud hukm qildi. Rismatov Shahzod Bahromo'g'li, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 4-qismining A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Rismatov Shahzod Bahromo'g'liga Jinoyat kodeksi 168-moddasi 4-qismining A bandi bilan 9 yilga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlansin. Jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tatilsin. Jazoni o'tash muddati 2025 yil 10 mart kunidan boshlab hisoblansin. Rismatovga nisbatan qo'llangan qamoqda saqlash ehtiyot chorasi sud hukmi qonuniy kuchga kirgunga qadar o'zgarishsiz qoldirilsin. Sudlanuvchi Rismatovdan jabrlanuvchi Yunusov foydasiga 3 milliard 448 ming 701 ming 448 million 701 ming 208 so'm, Saydaliyev foydasiga 925 million 769 ming 852 so'm, Ahmedov foydasiga 464 million 672 ming 126 so'm zarar undirilsin. Toshkent shahri, Shayxontohur tumani, Katta Oqtepa mahalla fuqarolar yig'ini, Oqtepa ko'chasi 5A/3 4-uylar yuzasidan tuzilgan oldi sotiq shartnomalarini bekor qilish yuzasidan fuqarolik ish yuritish tartibida murojaat qilish huquqi tushuntirilsin. Jinoyat ishi bo'yicha ashyoviy dalil sifatida olingan ikki dona flesh karta, uch dona tilxatlar, uch dona DVD disklar ish materiallariga qo'shib saqlansin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab, sudlanuvchi va jabrlanuvchilar hukm nusxasini olgan kundan boshlab 10 sutka ichida shu sud orqali jinoyat ishlar bo'yicha shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat berishi yoki prokuror protest bildirishi mumkin. Hukm qonuniy kuchga kirgach, mazkur sud orqali Toshkent shahar sudiga kassatsiya tartibida shikoyat berishi yoki prokuror protest bildirishi mumkin. Raislik etuvchi Yunusov. Bundan tashqari ajrim chiqardik. Ha, ajrim 25 noyabr oyining 21-kuni jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisida sudya Xalid Nazarovning raisligida, Maqsudovning kotibligida taraflardan davlat ayblovchisi tuman prokurorining katta yordamchisi Bekiyev, jabrlanuvchi Saydaliyev, Ahmedov, Yunusov va uning advokati Abduhashimov, Kalimbayeva, uning advokatlari Rahimov, To'laganova, sudlanuvchi Rismatov va uning himoyachisi Qodirovlarning ishtirokida jinoyat ishini o'rganish davrida aniqlangan holatlarga ko'ra Jinoyat protsessual kodeksining 415, 417, 420 va 423-moddalariga asosan, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan Rismatov Shahzod Bahromo'g'liga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi yuzasidan boshqa shaxslarga nisbatan jinoyat ishini qo'zg'atish to'g'risidagi masalani hal etish uchun tegishli hujjatlar Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman prokuraturasiga yuborilsin. Ajrimdan norozi taraflar Toshkent shahar sudiga 10 sutka ichida shikoyat qilish huquqi mavjudligi tushuntirilsin. Marhamat, o'tirib.